Xabaringiz bor, har yili kuzda xalqaro innovatsion g'oyalar haftaligi bo'lib o'tadi. Haftalikni yuqori saviyada o'tkazish maqsadida joriy yildan respublika bo'ylab hududiy innovatsion g'oyalar ko'rgazmasi bo'lib o'tadi. Hududiy ko'rgazmalar tashabbuskor biznes, innovatsion yechimlar, kooperatsion aloqalar tizimi asosida o'tkaziladi. Ko'rgazmada innovatsion g'oyalari bilan oliy ta'lim muassasalari talabalari, innovatsion markazlar Biznes inkubatorlar loyihalari, tadbirkorlar, investorlar qatnashishi mumkin. Bundan tashqari yoshlar o'rtasida Technobase texnologik rivojlanish marafoni har bir viloyatda o'tkaziladi va eng yaxshi loyiha egalari saralab olinib, rag'batlantiriladi. Har bir hududda o'tkaziladigan innovatsion g'oyalar ko'rgazmasiga marhamat. O'z loyihangizni barchaga eshittirish vaqti keldi. Shoshiling, bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang.